Yodingizda bo'lsa muhim 24 sahifalari orqali bolalarning yozgi ta'til davridagi maroqli damlari haqida bir nechta lavha va reportajlarni sahifalarimizda bergan edik. Bugun ham ushbu mavzudan chetlashmagan holda Paxtash tumanida joylashgan Xumor bolalar oromgohiga tashrif buyurdik. Xo'sh, bu yerda bolalar uchun yaratilgan sharoit va imkoniyatlar qanday? Batafsil reportajimizda. Bu yalgi safarımız ilk manzili Oromgoh yonginasida joylashgan 34-son bolalar musiqa sanat maktabidan boshlandi. Sababi bu yerda Paxtash tumani ichki ishlar bo'limining yo'l harakati xavfsizligi bo'linmasi inspektori va bir qator mutaxassis va mutasaddilar bilan uchrashuv boshlanish arafasida edi. Tadbir davomida inspektor bolajonlarga yo'llardagi piyodalar uchun zarur yo'l belgilari, svetoforlar va bir qator qoidalar bilan tanishtirib o'tdi. Bu yig'ilishdan o'tkazishdan asosiy bizning maqsadimiz mana o'zi Paxtash tumanida yosh bolalar ishtirokida yo'l transport hodisalarini sodir bo'layotgan oqibatida ahvolga olib kelayotgan yoki bo'lmasa o'sha mutlush o'sha yosh voyaga yetmagan yoshlar o'rtasida o'lim soni oshib ketganligi uchun mana hozir bugun Paxtash tumani Xumor bolalar oromgohida davra suhbati ya'ni diqqat bolalar hamda qizlar chiroq tadbirini o'tkazdik. Bu tadbirdan o'tkazishimizning asosiy maqsadi voyaga yetib kelayotgan farzandlarimizni yo'l transport hodisalari qatnashchilarida o'sha namunali tartibda yo'llardan o'tishlari va o'sha yo'l harakati qoidalarini amal qilishlariga qaratilgan kompleks tadbirlarni o'tkazib boryapmiz. Paxtash yoshlari, shu maktab o'quvchilari o'rtasida yanada shu yo'l harakati qoidalarini keng targ'ib etishga yaxshi omil bo'ldi. Shuningdek, bolalar ishtirokida inspektor va yo'l harakati ishtirokchisi o'yini o'ynaldi. Mutaxassislarga bolalar o'z savollari bilan yuzlanib, unga javoblarni ham olishdi. Shundan so'ng tumanimizning shoiri O'lmasbek Samarqandiy bilan ijodiy davra ham tashkil etilib, ijodkor o'quvchilarga sahnada o'z iste'dodlarini namoyon etish imkoniyati berildi. Tadbirlardan so'ng biz ham bolajonlar bilan Oromgoh tomon yo'l oldik. Ushbu Xumor oromgohi 1985-1986 yillardan buyon o'z faoliyatini olib kelmoqda. Hozirda maktabgacha va maktab ta'limi tuman bo'limiga qarashli bo'lib, kasaba uyushmalari homiyligida tashkil etilgan. Oromgohning dam oluvchilari uchun umumiy 360 nafar bolaga mo'ljallangan bo'lib, har biri 12 kunlik 4 mavsumning har biriga 90 nafardan bolalar dam olishadi. Lagerda bolalar qanday dam olishmoqda hozirda? Oromgohimizda har davrada 90 nafardan jami 300 nafarga yaqin bolajonlar dam olishga kelishadi. Hozir 3-chi davra bolajonlar bo'layotgan bo'lsa, bolalarga turli xil sport to'garaklari, badiy to'garaklar, kutubxona, cho'milish uchun basseynlar yaratilgan. Har kuni sport tadbirlari, badiy kechalar, sherxonlik tadbirlari bo'lib o'tadi. Xullas, bolajonlar uchun yaxshi dam olish uchun hamma shart-sharoitlar yaratilgan. Men o'zim shu qizlar guruhida tarbiyachiman. Har patokda shu 30-30 ga yaqin qiz bola kelsa, ularni masalan, kiyinish, tozalik, hammasiga, qizlar gigiyenasiga katta e'tibor qaratamiz. Ularga har kuni tushuntirish olib boramiz. Masalan, qizlar ozoda toza bo'lish kerak. Ana shuni har kuni ta'kidlab, qizlar bilan menimcha yaxshi dam olyapti. Oromgohda bolalar uchun stol tennis, shashka, shaxmat, voleybol, futbol, musiqa va raqs kabi to'garaklar tashkil etilgan. Har bir bola o'zi xohlagan to'garak mashg'uloti bilan mashg'ul bo'lish imkoniyati mavjud. Kimdir shaxmat, shashka bilan shug'ullansa, yana kimdir kutubxonada kitob mutolaa qilishi mumkin. Xumorda bolajonlar uchun 2 yotoqxona, biri o'g'il bolalarga, ikkinchisi esa qizlar uchun mo'ljallangan. Har bir guruhga nazoratchi va tarbiyachilar qo'yilgan. Bolalarga sportning barcha turi bo'yicha shug'ullanishga imkoniyat yaratilgan. Parvina, lagerda qanaqa jarayonlar ketyapti? Assalomu alaykum. Lager shunda ham zo'r, turli xil bayagi mashg'ulotlar, shaxmat, shashka, juda ham mashg'ulotlari zo'r. Bu yerda nimalarni o'rgandingizlar? Raqslar, shaxmat, shashka, tennis, voleybol. Do'stlar orttirdingizmi? Ha. Kim do'stlaringiz? Qizlar lagerdagi qaysi o'yinlar yoqyapti sizlarga? Voleybol, basketbol, yana ko'plab mashg'ulotlar yoqyapti. Xumor lageri zo'rmi? Ha. Xumor lageri zo'r. Qan musiqa. Turibman qaddim kerib
g'urur tog' qoyasida yuribman davrim surib dadam soyasida ravon umr yo'llarim gulzor o'ngu so'llarim ko'kka yetar qo'llarim dadam soyasida dadam soyasida dadam soyasida yashnadim hech so'lmadim dadam soyasida tirikligi davlatim osh pishirar savlatim onam mening jannatim dadam soyasida Sudan ko'taradim ko'za ko'zada oltin g'oza Sudan ko'taradim ko'za ko'zada oltin g'oza Ko'za g'oza qo'limda yalala bobo yalla Ko'za g'oza qo'limda yalala bobo yalla Sotuvchilaridan dazmol to'quvchilaridan gazmol Sotuvchilaridan dazmol to'quvchilaridan gazmol Dazmola gazmolar choyi barcha zanjir anjir shuning uchun ko'zay g'o'zay qo'limda yalla bobo yalla Dazmola gazmolar choyi barcha zanjir anjir shuning uchun ko'zay g'o'zay qo'limda yalla bobo yalla Oromgohda 18 nafardan ortiq xodim faoliyat olib borishadi. Oromgohda shifokorlar ham bo'lib, birinchi yordam uchun shay turishmoqda. Har bir qabul qilinadigan bolalar avvaliga belgilangan tartibda tekshiruvdan o'tkaziladi. Tushlik vaqtida bolalarni oshxona xodimlari shirin taomlari ila qarshi oldi. Albatta, kelajagimiz yaratuvchilari bo'lmish bolajonlar yozgi ta'tilni a'lo darajada o'tkazishmoqda. Madina Erkinova, Jamolbek Salomov, Shahnoza Rahmatova. Muhim 24.uz sayti uchun tayyorlandi.